Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda anemiya, ya'ni kamqonlikning oddiygina davosini sizlarga aytib o'tamiz. Demak, buning uchun behina bo'laklarga bo'lib, urug'idan tozalanadi va termosga solib ustidan qaynatilgan suv quyib, 2 soat davomida tindiriladi. Tayyor bo'lganidan so'ng, 1 stakandan kuniga 3 marta qabul qilinadi. Masalliqni yeyish kerak emas. Damlamani taomlanish o'rtasida ichish lozim. Bu sizni kamqonlikdan qutqaruvchi eng yaxshi sinalgan usullardan biridir. Agar siz kamqon bo'lmasangiz ham bu muolajadan tez-tez foydalanib turishingiz mumkin, kamqon bo'lishingizga yo'l qo'ymaydi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.